yo te mota de cochata. Mamu! Kel tezroq. Ye. Mana bakalashgani qara. Tegi teshi. Bosh qayrildi. Nima buna qilishyapti, tavba qildim. Odamlarga ham hayronsan. Mamu, ha? Bir yilda necha marta cho'milasan? Ikki marta? Ikki marta baliq bo'lib ketdi. O'zi kundan kungacha o'zi odamlarga hayron qolaman, Mamu. Na televizorga ko'zim tushib qoldi. Oldin eslayman, televizorda pichinini reklamasi ko'paydi. Xuddi bizga ochdi. Ketidan dorini reklamasi ko'paydi. Xuddi bizga kasaldi. Endi hozir pampers reklamasi ko'payib ketdi. Bu bilan uni nima deyishmoqchi? Tavba qildim. Bilmadim. Ani futbolchilar bor-a? Ha. Qoyilmasman-da. Ne qoyilmasan? Gol ursa kuygan futbolkasini yechib otadi. Xo'sh. Yaxshi-yaxshi suzuvchilar uni aqlamaydi. A bo'lmasa uni nima otadi?